Hiçbir şey bilmiyorum. Joriy yilning 16-iyul sanasi soat 9:30 qarshi aylanma yo'li qarshi tumani Kerayt qishlog'i ro'parasida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Baxtsiz hodisaning ayanchli oqibati o'lim bilan yakunlandi. Lada Largus rusumli avtomobil haydovchisi va orqa o'rindiqda yo'lovchi sifatida kelayotgan 2 nafar Qamashi tumani Mang'it qishlog'ida yashovchi fuqarolar og'ir tan jarohat olib, Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Qashqadaryo filialiga tushadi. Koson tumani Chiroqchi qishlog'ida yashovchi fuqaro Qarshi tumani Mustaqillik qo'rg'onida yashovchi haydovchi boshqaruvida bo'lgan zil rusumli avtomobilni orqa tomonidan urib, yo'l transport hodisasini sodir qilgan. Natijada Lada Largus rusumli avtomobilda yo'lovchi sifatida kelayotgan Qamashi tumani Mang'it qishlog'ida yashagan fuqaro turli darajadagi og'ir tan jarohatlar olganligi sababli voqea joyida vafot etgan. Ana shunday baxtsiz hodisalar sodir bo'lishiga sabab haydovchilarning e'tiborsizligi, tezlikni oshirishi evaziga bo'lmoqda. Shu bois hushyor bo'lish maqsadga muvofiqdir.